xorazm viloyatida harakat xavfsizligini ta'minlash yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish yuzasidan olib borilgan tahlillarga ko'ra joriy yilning 20 dekabr kuniga qadar sodir etilgan yo'l transport hodisalari o'rganib chiqilganida xususan xalqaro va davlat ahamiyatidagi avtomobil yo'llarida haydovchilarning tezlikni me'yordan oshirib transport vositasini boshqarganliklari sabab bo'lganligi aniqlangan ushbu yo'llarning tekisligi aholi yashash joyida va undan tashqari yo'llarda takrorlanuvchi bir xil manzara haydovchilarda charchoq va zerikish keltirib chiqarib tezroq manziliga yetib borish uchun oshiqishlar mazkur hodisalarning kelib chiqishiga zamin yaratgan desak adashmaymiz yuqoridagilarni inobatga olgan holda viloyatimizda sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish va hududdagi yo'llarda mavjud harakatlanish tizimiga o'zgarishlar kiritish yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yo'l xaritasi ishlab chiqilgan holda bir qator chora tadbirlar belgilanib amalga oshirilmoqda jumladan viloyatimizda tezlik bilan bog'liq yo'l transport hodisalarning barvaqt oldini olish yuzasidan xalqaro va davlat ahamiyatidagi yo'llarga tezlikni o'lchovchi onlayn tartibida ishlaydigan jami yigirma uchta qurilmalar hamda o'rtta chorohadagi avtomatik tarzda qoida qoidabuzarliklarni aniqlaydigan kameralar orqali 2021 yilning 20 dekabr kuniga qadar 64526 ta qoida besh aniqlangan shu bilan birgalikda yo'l patrul xizmati inspektorlarining o'zlari tomonidan ya'ni elektron planshet orqali rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomalari 206003 yuz tashkil qiladi viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mas'ul xodimlari tomonidan qoida buzarliklar sodir qilayotgan haydovchilarni aniqlash borasida har bir yo'l patrul xizmati inspektori nazoratga olingan va har kungi yo'riqnomalarda tushuntirish ishlari olib borilmoqda ularning kunlik bodi kameralar bilan xizmatga chiqishi ham nazorat ostida xodimlarning zamonaviy va yuqori texnologiyali xizmat vositalari bilan tam ta'minlanganligi qoidabuzarliklarni barvaqt aniqlash hamda o'z vaqtida chek qo'yishda ko'makdosh bo'lmoqda xususan joriy yilda bugungi kungacha mast holda avtotransport boshqargan ikki ming sakkiz yuz yigirma to'qqizta haydovchi aniqlangan bo'lsa uyali aloqa vosita foydalanish holatlari bir ming yetti yuz oltmish to'rttani tashkil qiladi piyodalar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar esa yetti ming to'qqiz yuz yetmish uchtani transport vositalari oynalarini ruxsatnomasiz qoraytirish bo'yicha bir ming ellik beshta va svetofor ishoralariga bo'ysunmaslik holati bir ming yetti yuz yigirmatani hamda boshqa turli qoidabuzarliklar yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan aniqlangan aniqlangan jami shuncha miqdordagi ushbu qoidabuzarliklar esa shuncha insonning hayoti asrab qolinishiga erishildi degani shunday ekan yo'llarda harakatlanish chog'ida yo'l patrul xizmati inspektorlarining ma'muriy bayonnoma ro'yxatidan joy olmaslik uchun emas o'zingiz va atrofingizdagilarning hayotini asrash uchun yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qiling zero sizning sog'lig'ingiz yaqinlaringiz uchun muhim